iqboling uyg'ansa, baxting yor bo'lsa, toqqa kesak otsang, toshni sindirar. Toling ters ketib, baxting shor bo'lsa, paloni gurchi tishing sindirar. Ajalingdan qo'rqib kirsang ummona, qo'rquvdan ne foyda, ketajak jona. Umring ado bo'lib to'lsa paymona, lolani uchib ham boshing sindirar. Umri yoshi oshar, olqish olgan, qarg'ish tegmay qolmas, yoshni sindirar. Maftun quli cho'lda kezgan oshni, ardoqlagin ko'pga kirgan yoshini. Tor majlisda tuna bergin oshini, oshing ya bilmas kosang sindirar. Oshing ya bilmas kosang sindirar.